Muloqotsiz ishonch yo'q. Ishonch bo'lmasa, masalaning hal etilishi to'g'risida gapirish ma'nisiz. Oxirgi 3-4 yilda yo'lga qo'yilgan aholi bilan muloqotning o'ziga xos tizimi, xalq qabulxonalariga kelib tushayotgan murojaatlar, ommaviy va sayyor uchrashuvlar natijasida ko'p yillardan buyon odamlarni qiynab kelayotgan masalalarga yechim topilmoqda. Mutasaddi tashkilotlar vakillaridan iborat guruhning Buxorodagi ommaviy qabullarida qanday muammolar hal etildi? Muxbirimiz lavhasi shu haqda. Buxoro viloyatida sud huquq sohasi bo'yicha tashkil qilingan ommaviy qabullarning navbatdagi kunlarida Jondor, Qorako'l, Olot, G'ijduvon, Shofirkon, Vobkent, Peshku va Romitan tumanlari aholisining bu boradagi muammolari o'rganildi. Ochiq muloqotlarda har bir masala murojaatchilar va hududiy mutasaddilar bilan birgalikda muhokama qilindi. Bu esa ayniqsa viloyatning olis cho'l mintaqasida joylashgan eng olis, chekka, chegaradosh qishloqlar aholisi muammolariga yechim topishda muhim omil bo'ldi. 2019 yili qorako'llik tadbirkor Norboy Bozorovning buzilishga tushgan savdo do'koni evaziga unga Do'stlik mahallasi Fayzobod ko'chasidan 80 kvadrat metr yer maydoni ajratib berilgan. Qorako'l tumani hokimining 2019 yil 30 oktyabrdagi qarori bilan ajratilgan bu joyda tadbirkor savdo va maishiy xizmat ko'rsatish binosi qurishi belgilangan. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha, bu yer boshqa bir tadbirkorga tegishli ekan. Ayni shu tushunmovchilik holati bois na u, na bu tadbirkor shu paytgacha bu yerda qurilish qila olmagan. Norboy Bozorovning Bosh prokuratura mas'ullariga murojaatidan so'ng bu masala joyiga chiqib o'rganildi. Natijada Qorako'l tumani hokimining 2021 yil 19 martdagi qarori asosida tadbirkorga xuddi shu hududdagi bo'sh yer maydonidan 80 kvadrat yer ajratilib, bu yerning chegaralari aniq belgilab berildi. G'ijduvonlik Manzura Atoyeva tadbirkorlikni maqsad qilgan tanishiga qariyb 26 million so'm qarz beradi. Tanish ayol va'dasida turmaydi. Ish sudgacha yetib borgach, 2020 yil dekabrdagi sud qarori bilan da'vogar foydasiga mazkur mablag'ni undirish belgilanadi. Biroq sud qarori ijrosi kechikadi. Ommaviy qabulga ayni shu muammoga yechim so'rab kelgan Manzura Atoyevaning ham masalasi joyiga chiqqan holda o'rganildi. Natijada shu kunning o'zida unga plastik kartasi rasmiylashtirilib, qariyb 26 million so'm mablag' undirib berilishi ta'minlandi. G'ijduvonlik Qahramon Tolibovning o'g'li Maqsud Mahmudov 2020 yil sentyabr oyida Amir Nargiz va Bonus 2020 mas'uliyat cheklangan jamiyatlar rahbari bo'lgan Nargiza Niyozovadan qiymati 334 million so'mlik 394 tonna sement olib, 5 kun ichida mahsulotlarni sotib mablag'ini qaytarishni va'da qilgan. Ammo o'g'ilning ishlari teskarisiga ketib, panjara ortiga ravona bo'lgan. Unga nisbatan 2020 yil 16 dekabrida jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayblov e'lon qilingan. Jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro shahar sudining ajrimi bilan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Ommaviy qabulga kelgan Qahramon Tolibov Bosh prokuratura mas'ullariga o'g'lining qarzlarini to'lashganini, Nargiza Niyozovaga yetkazilgan zarar to'liq qoplab berilganini aytib, uni qamoqdan ozod qilishlarini so'radi. Mazkur ariza asosida barcha holat o'rganib chiqildi va yetkazilgan zarar qoplangani tasdiqlangach, murojaatchining o'g'li Maqsud Mahmudov qamoqdan ozod qilindi. Ichki ishlar vazirligi mas'ullariga murojaatlaridan so'ng belgilangan jazo muddatini o'tayotgan qariyb 20 nafar shaxsni muddatidan ilgari shartli ozod qilish masalasi ko'rib chiqilib, bu bo'yicha sudlarga taqdimnomalar kiritildi. Temir daftar, ayollar va yoshlar daftariga kiritilgan 10 dan ziyod fuqarolarga bosh to'lovlarsiz fuqarolikni tasdiqlovchi ID kartalar rasmiylashtirib berildi. Shofirkonlik Ismat Qurbonov esa 22 yil deganda O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga qabul qilindi. Qorako'llik Dildora Ergashevaning murojaati asosida unga himoya orderi berilib, hududiy profilaktika inspektoriga nisbatan xizmat tekshiruvi tayinlandi. Prezident virtual qabulxonasi Buxoro viloyatidagi xalq qabulxonalari va oliy sud mas'ullariga murojaatlar asosida o'tkazilgan sayyor sud majlislarida 52 nafar shaxsning ishi har tomonlama ko'rib chiqilib, ular jazoni o'tashdan muddatidan oldin shartli ozod qilindi. Shuningdek, 3 kunlik muloqotlar jarayonida 37 nafar shaxsga nisbatan qo'zg'atilgan ma'muriy ish yuritishdan tugatildi. Fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarning 74 nafar shaxsga nisbatan aliment undirish yuzasidan sud buyrug'i chiqarilib, ijroga qaratildi. Ajrashish yoqasiga kelib qolgan 16 ta oila yarashtirildi. Bu bilan voyaga yetmagan 26 nafar farzandlar hayotiga dars ketishining oldi olindi. 17 nafar murojaatchining yuridik faktlarini belgilash masalasidagi arizalari qanoatlantirildi. Men o'zim Navro'zov Abduxoliq. Ishlab kelganman bir joyda Xoliqda yozilgan. Bir joyda Abduxoliqda yozilgan. Mana shu muammo meni yetaklab keldi shera. Pensiyani taxlash uchun qarasak, hujjatda Xoliq yozilgan, bu o'tmaydi dedilar. Keyin majbur bo'ldim, men sudga murojaat qildim. Sudga bordi, ko'rib chiqildi ishlarimiz. Ijobiy hal qilib berdilar, rahmat shularga. Shular boriga shukr, xalqi dardini tinglab,
hammasini ko'rib chiqib ijobiy hal qilyaptilar. Ommaviy qabullarning so'nggi kunida Kogon shahri, Kogon va Qoraol bozor tumanlari aholisining muammolari o'rganildi. Buxorodagi ommaviy qabullar yakuni haqida keyingi dasturlarda batafsil hikoya qilamiz.